Avalambor men bu bo'layotgan yaxshi o'zgarishlar deyishyapti. Men ko'pincha bundan oldin ham bundan keyin ham buni juda yaxshi o'zgarishlar deyolmayman. Chunki bu mani ozod qilinishim yoki Dilmurod va boshqa shu bizga o'xshaganlarni ozod qilinishi bu tubdan islohotlarni boshlangani deb aytolmayman. Chunki qachonki shunaqa deyishga asos bo'ladi, hozir jazoni ijro etish joylarida yotgan nohaq qamalgan minglab mahkumlar ozod qilingandagina men ishonch bilan ayta olaman, endi boshlandi deb. Endi mana bizlar orqamizdan bo'layotgan kuzatishlar, men zonadan chiqib kelganda shu savolni berishsa, orqadan hali ham oldingidagi kuzatishlar bormi deganda, men bu kuzatishlarni sezmayapman. Oldinlari juda ochiqdan ochiq sezilarli bo'lardi deb aytgan edim, lekin oradan ko'p o'tmay, bir ikki oy vaqt o'tmadi, Toshkentda Yevropa rivojlanish taraqqiyot banki vakolat vakili Mariana bilan uchrashganimda o'sha kuzatuvchi keldi oldimga, ochiqdan ochiq qo'pol dag'dag'a qilib kelib, nima qilyapsiz, O'zbekiston haqida qanaqa fikrlarni bildiryapsiz, nega vatanimizni sotyapsiz degan do'q-po'pisalarni qildi. Hujjatini ko'rsatmadi, lekin men talab qildim, ko'rsatmadi. Men dedi, jasurmi, sanjarmi deb aytdingiz buni, eslab qololmadim, hujjatini ko'rsatmadi. Shunda men unga aytgan gapim, agar men nima demoqchi bo'layotganimni juda qiziqsang, borginda yonimda o'tirib eshitgin dedim. Shu bo'ldi, keyin u kelganlar ham o'rnidan turib ketishdi, suhbatimiz chala qoldi o'shanda. Shundan keyin oradan ko'p o'tmay, eski usulda endi o'zimizni tajribadan ma'lum, shu yashaydigan uyim atrofida bitta ikkitasi shu sangli degan bo'lib qoldida. Ayniqsa Putin keladigan paytda, kelgan kuni emas, kelishdan 1-3-4 kun oldin, keyin ketgandan keyin ham juda ham haligi nimani ruschasiga aytganda plot nislechka deydi-yu, juda ham shu kuchli kuzatuv man sezdim. Hattoki kechasi kunduzi kuzatildi. Hattoki man birinchi qavatda turaman, balkonimni derazasini tagida ham, orqa tomondagi derazani tagida ham u yoqdan bu yoqqa yurib chiqishdi o'sha bechoralar. Endi kun sal sovuq bo'lishiga qaramay, temir skameykada bolalarni kachelisi bor-u, temir kachelida ham o'tirib chiqishdi o'sha yerda yo'lni nariga tomonida. Men o'zim sezganim to'rtta mashinada kuzatishdi. Nima uchun shunday qilishyapti deb o'ylaysiz? Nima uchun bu davom etyapti haligacha? Bundan davom etishi, qarang, ozgina shuni mohiyatiga qaytaylik, nima uchun odam odamni ketidan kuzatadi? Men aytaylik, inson huquqlari himoyachisi, haqiqat bo'lsin, hamma qonuniy asosda ishlasin, qonun bo'lsin, halollik bo'lsin va hokazo shunaqa deb yuraman. Mani qarshimda turganlar nima uchun mani shu holatimdan qo'rqish kerak va mani orqamdan kuzatish kerak? Karimov davrida bilardik endi. Karimov 30 yil ichida hammani poraxo'rlikka, o'g'irlikka o'rgatib ketdi. Endigilar nima uchun xavotirga tushayotganini mana endi sezyapman. Chunki o'sha paytda shu narsani qon-qoniga singib ketgan odamlar hali hanuz mani va menga o'xshaganlarni harakatlaridan xavotirdadi. Bular shu oshkoralikdan qo'rqadi, shaffoflikdan qo'rqadi, shu sirimiz fosh bo'lib qolmasin deydi. Go'yoki bizani shu yurishimiz ularni sirini fosh qilib qo'yadi. Ular bilmaydiki, biz sizdan butun dunyo biladi bularni kimligini. Faqat bular nima uchun hali ham bizni ketimizdan kuzatib yurishdi degan savol o'z-o'zidan javob ham chiqardi. Bular shu o'zini qilmishini fosh bo'lib qolishdan qo'rqib, qani kimga borarkin, kim bilan uchrasharkin, yana nima demoqchi bo'lyapti, boshqa nima ham deyish mumkin. Masalan, men o'ziga borib aytmoqchi edim, va baraka topkur, nima oilang yo'qmi, uy joying yo'qmi, boradigan joying yo'qmi, yoki shu ishdan boshqa ish tanlasang ochingdan o'lasanmi demoqchi edim. Ozgina ularga qarshi yursangiz orqaga qochadi, bu yoqqa yursangiz orqangizdan kela boshlaydi. Men faqat fikr qilishim mumkin, bular o'zlarini shu nopok qilmishlari fosh bo'lib qolishidan qo'rqishadi, shuning uchun kuzatishadi bizlarni. Endi O'zbekiston haqida, O'zbekistondagi faollarni kuzatish yana qayta boshlangani haqidagi xabarlar xalqaro hamjamiyat oldida O'zbekiston haqida qanday fikrlarni uyg'otadi? Endi mana o'sha o'zimdagini bilganimdan keyin endi biz bu narsaga juda ham ko'nikib qolganmiz, lekin
o'sha kuni bobo murodga telefon qilsam u ham aytdi azam aka mani ham uyimni atrofida paydo bo'lib qoldi dedi malohat etdi shu gapni endi man o'zim hamkorlik qiladigan odamlarga tatyana davlatova gapirdi shu gapni yana zulfiya degan qizimiz bor u gapirdi shularni man endi bunaqa yoppasiga yalt kuzatish yana qaytadan agar tiklangan bo'lsa demak jamiyatdan yana o'sha eski holatiga qaytadan qaytayotganday tuyulyaptida manga karimovchilik deyiladiku karimovshina karimov davrida boshlangan narsa edi bu endi keyin yo'q bo'lib ketuvdi endi ikkinchi tomondan ba'zi bir sud huquq tizimida bo'layotgan narsalar ana eng yangi misol o'zim haqimdadi mana yo'lda o'tib ketayotgandim mamadal akani uyiga ketayotgandik oliy sudni oldida bir to'da odamlar janjal to'polon qilyapti qo'lida plakatlar ko'tarib turishibdi qiziqib endi to'xtamasdan ketishimni iloji yo'q edi chunki o'zimni ham ishim bor edi o'sha oliy sudda shunda to'xtadimda videoga ola boshladim telefonimga uchtasi yugurib kelib yopishdi qo'limga telefonni olmoqchi bo'lib qo'lini qayirib tashladim telefonni bermadim kimsan desam biza organdamiz organ bo'lsa hujjatingni ko'rsat ko'rsatmadi grajdan kiyimida lekin qo'limni qayirib urib tepib mashinaga tiqib yuborishdi qo'limga kishan solib telefonni olishdi ichidagi narsalarni o'zini telefoniga o'tkazib oldida keyin telefonimni qaytib berib o'zimni olib borib sud qilishdi jarima solishdi mana shu kichkinagina narsani o'zi nimani anglatadi agar mirziyoyev rostdan ham shu reformalarni boshlab har bir chiqishida bir marta emas ikki marta emas o'n martalab takrorlayotgan bo'lsa sud mustaqilligiga erishishimiz kerak sudyalarni ana ularni kimlarnidir kalamush degan bo'lsa lekin uni gapi shu og'zidan chiqqan joyda qolib ketyaptiku